insofing ham yo'q ekan. Rosa qoqiyapsan postim. Kamerang ham o'q ekan. Radarchi quloq do'stim. Nexia 3'te yotasan, asabni uyg'otasan, krisavay sotasan. Radarchi quloq do'stim. O'ldiraman ushlasam. Qo'lga tusharsan sen ham. Bunday bo'lmaydi odam. Radarchi quloq do'stim. Jarimadan holim tang. Oila boqiyapman arang. Portlab ketsin kamerang. Radarchi quloq do'stim. Radardan jabr ko'rmayman desangiz, tezlikni kamaytiring azizlar.